Assalomu alaykum. Ko'p mijozlar so'rashadi. Biron bir rejasiz investitsiya qilsam bo'ladimi deb. Yo'q, bu sohada biron bir rejiz bo'lish kerak investitsiya qilish uchun. Masalan, oddiy misol uchun O'zbekiston fond bozoriga biron bir investitsiya kiritmoqchimisiz? Siz oldindan qaysi aksiyalarni olmoqchisiz va olsangiz qanaqa muddat ishlamoqchisiz? Uzoq yilgami? Ya'ni dividend olib, uzoq yil ushlab turib, uzoq yil davomida narx o'sishiga va dividendni hisobiga yashamoqchimisiz? O'shanga yarasha strategiya qilib, o'zingizga belgilab olasiz qancha olishingizni, qancha nima deydi, qancha muddat ushlaysiz, nimaga mo'ljallagansiz bu investitsiyani? O'shanga yarasha ma'lum bir strategiyaga ega bo'lganingizdagina investitsiya qiling. Ya'ni pola parchasi nima qilishni bilmasdan bu sohaga kirib qolmang. Oldindan rejangiz bo'lsin. Uzoq muddatlimi, qisqa muddatlimi, korxonani narxi o'sishiga ishlaysizmi yoki narx o'sishi bilan qo'shib dividendiga ishlaysizmi? Agar bunaqa dividendini hisobiga ishlamoqchi bo'lsangiz, daromad qilmoqchi bo'lsangiz, demak, dividend yaxshi berayotgan korxonalarni tanlaysiz. Agar narxini o'sishini hisobiga daromad qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni olib va narx o'sgan sotmoqchi bo'lsangiz, demak, bozorda aktiv savdo bo'layotgan korxonalarning aksiyasini olishingizga to'g'ri keladi. Shunga o'xshab ma'lum bir strategiyani oldin o'zingizga belgilab olgan holda keyin bu sohaga investitsiya kiritganingiz ma'qul. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.